Assalomu alaykum. Hurmatli do'stlar, men efirni boshlab, mikrofonni yoqmasdan suhbatni boshlabman. Yana bir bor assalomu alaykum barchaga. Omon bo'lsin bizga eslatgan do'stlarimiz. Ovozingiz umuman chiqmayapti. Nima deyapsiz degan bir savol bilan murojaat qilishdi. Men hayron qoldim. Umumanmi chiqmayapti? Umuman chiqmayapti. Assalomu alaykum do'stlar. Yana bir marotaba uzr so'rayman. Bilmayman qancha vaqtingizni Charlie Chaplinning kinolarini ko'rib mazza qilganday bo'libdi-da endi. Ovozsiz bir efir eshitsak qanaqa bo'larkin bu odam? Nimaga ko'zlarini katta-katta ochib yopayapti? Nega buncha og'zini ochib yopadi? Baliq o'xshab ovozi chiqmaydi deb o'ylab o'tirgan bo'lishingiz mumkin. Rizq haqida gapirishni boshladik. Rizq haqida rizq haqidagi savollarga jiddiy bir tarzda Registon kanalining ustozlari albatta javob berishadi. Biz shunchaki umuman holat haqida, bu masala haqida bir qadar o'zimiz tushunganimizcha tushuntirishga harakat qilamiz. Men ovozim endi eshitilyapti deb umid qilaman. Hozir yana bir tekshirib qo'yadi, yana gapirib keyin ovoz yo'q-ku degan nimalar bo'lib qolsa, murojaatlar bo'lib qolsa, qani qancha so'kish eshitildi. Endi so'kish demayman, hazillashyapman. Ha, endi keldi debdilar. Sog' bo'lasizlar, to'g'ri tushunasizlar. Bugun ukalarimiz bizni tasvirga tushirish nimamiz uchun ozgina texnikalarda muammolar bor edi. O'shalarni olib kelgan ketgan, o'shaning uchun tasvirchilar yo'q. Bir kamerani amallab yoqib oldim, qarshimga qo'ydim va gapiryapman. O'shaning uchun bunaqa muammolar. O'shanda qilib qadrini bilamiz-da ularda, urushamiz, so'kamiz. Lekin mana shunaqa paytda ularda ham qadri o'tadi. Yaxshi, yaxshi. Mana bu nimalarda ham, kommentariyalarda ham smayliklar, layklar, qarsaklar hammadan Alloh rozi bo'lsin. Mavzuga o'tamiz, bu nimalarga qaramaymiz. Bu yerdagi kommentariyalarga hozircha qaramay turamiz. Albatta bularni birortasi diqqatimizdan chetda qolmaydi. Keyin o'qib chiqamiz yo efirimiz tugagandan keyin vaqtimiz bo'lsa bir ko'z yugurtiramiz, muhim narsalar bo'lsa u yerda to'xtalamiz. Qudratimiz, aqlimiz yetkincha, aqlimiz yetmaydigan joylarini nima qilamiz? Ustozlarga olib qo'yamiz. Ustozlar uni to'liq chiroyli qilib sizga tushuntirib javob qaytarishadi deb umid qilamiz. Endi rizq haqida ozgina suhbat qilamiz. Suhbatimizni jiddiy olmang. Ya'ni jiddiy olmang derkan, biz bir do'stona suhbat qilganday bu suhbatni amalga oshirmoqchimiz. O'zingizni samimiyroq tutishga harakat qiling. Yani men o'zimni samimiy tutyapman. Shunga harakat qilyapmanki, o'rtada hech qanday nima bo'lmasin. Shunda bir-birimizni tushunishimiz juda ham oson kechadi. Ikkita begonani suhbatidan ikkita bir-birini bilganda suhbati har doim yaxshiroq bo'ladi. Nega? Chunki tushunarliroq bo'ladi. Biz ham mana shunday tushunarli bo'lishi uchun sizga yaqinroq masofani, pardalarsiz masofani taklif qilyapmiz. Lekin juda ham yaqinlashib ketmang, juda ham uzoqlashib ketmang, chunki agar biror muzeyga kiradigan bo'lsangiz, tasviriy san'at asari ilingan tursa, juda ham yaqindan kelib qarasangiz, u asardagi qismlarni, detallarni yaxshi ko'rasiz yaqindan. Lekin butun asarni nima qila olmaysiz, ko'ra olmaysiz. Endi butun asarni ko'raman deb u asardan uzoqqa ketadigan bo'lsangiz, endi asarni butun qismini yaxshi ko'rasiz. Endi uni siz detallarini ko'rmaysiz. Asarni ham qismlarini, ham umumiy ko'rinishini yaxshi ko'rish uchun, anglash uchun, tushunish uchun o'rtada go'zal bir nuqtani, masofani topish kerak bo'ladi. Ana o'shanda siz ham asarni, butun qismini, ham
qismlarini alohida alohida nima qilishingiz mumkin bo'ladi, ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hayotda har narsaga nisbatan mana shunday munosabatda bo'lishimiz kerak. Do'stga nisbatan, oilaga nisbatan, farzandlarga, meni fikrim bu mubolag'a xato bo'lishi mumkin. Men shunday deb o'ylayman, masalan bir farzand bilan otani o'rtasidagi chegarani ko'tarib qo'yadigan bo'lsangiz, u farzand odobsizlik qilishi mumkin. Tushuntirolyapmanmi? Hadsizlik qilishi mumkin. Bu chegarani har doim nima qilamiz? Saqlab turamiz. Ota u ota, farzand u farzand. Masalan bir do'stingiz, u bilan munosabatda butun hamma narsani ko'tarib qo'yadigan bo'lsangiz, haddidan oshadi. Hurmatsizlik qilishi mumkin. Haqqingizga xiyonat qilishi mumkin. Ko'p mumkin narsalar o'rtaga chiqadi. Bu muammolarni oldini olish uchun o'sha men aytayotgan go'zal va to'g'ri eng adil masofani nima qilish kerak bo'ladi? Saqlash kerak bo'ladi. Endi biz aytdikki, bugun rizq haqida gaplashamiz dedik. Oddiyroq qilib gaplashishga urinib ko'ramiz, tushunarliroq bo'lishiga. Kecha bir suhbat bo'ldi, o suhbatda bir misol keltirildi. O'sha misolni men ham sizga bugun keltirmoqchiman. Bir minora, baland bir minora tasavvur qiling. Minoraga qanday chiqiladi? Zinalar orqali chiqiladi, aylanib-aylanib chiqiladi. Faraz qiling, siz u zinalarni bittasiga qadam qo'ydingiz, u yerda siz uchun nima bor? Bir hadiya bor. Uni oldingiz. Hayratlanasizmi? Hayratlanasiz. Xursand bo'lasizmi? Xursand bo'lasiz. Ikkinchisiga qadam qo'ydingiz, u yerda ham bir sovg'a bor siz uchun. Faqat sizga atalgan. Oldingiz, xursand bo'lasizmi? Xursand bo'lasiz. Va har zinan, har qadamingizda yuqorilar ekan, siz shunday sovg'alar sizni qarshilaydi. Siz ularni hammasini olasiz. Avval boshida xursand bo'lasiz. Keyin bir 10-15 sovg'adan keyin sovg'alar sizni unchalik qiziqtirmay qo'yadi. Og'ingiz ham kelmay qolishi mumkin. Har doim hayotda shunaqamiz. Boshida kichkina narsalar ham biz uchun katta ko'rinadi. Keyin u narsalar yo'q bo'lib qoladi. Davom etamiz. Tepaga chiqishda davom etdik. Har zinada bir sovg'a, bir hadiya. Eng tepasiga chiqdik. Atrofga qaradik. Aytadigan gapimiz nima bo'ladi? Nega ana u minora meni minoramdan baland? Nega unaqa? Shuncha sovg'alarni hammasini unutib yuqoriga chiqib aytayotgan gapimiz shu bo'ladi. Nega uniki mendan chiroyli? Nega uni minorasi menikidan baland? Bugun biz bizga berilayotgan rizqqa isyon qilar ekanmiz. Bu masalada tortishishga o'zaro yo o'zimiz bilan jur'at qilar ekanmiz. Xuddi ana shu ahvolda bo'lamiz. Biz tug'ilganimizdan bizga berilgan ne'matlar, sovg'alar hammasini unutamiz. Shukrini qilmaymiz. Balki shukrini qilmayotganim uchun meni minoram uni minorasidan kaltaroq bo'lib qolgandir degan xayol bizni fikrimizga kelmaydi. Agar onamiz bir narsani bizga taqiqlab qo'ysa, desaki, kechqurun o'rtoqlaring bilan ko'chada yurishni bas qil, desa, siz qanaqa onasiz? Shunaqa ham ona bo'ladimi? Nega meni o'ynagani qo'ymaysiz? Bu taqiqlang, nega buni taqiqladingiz? Televizor ko'rmaysan, nega ko'rmayman?
telefoningni yig'ishtirdim. Nega yig'ishtiraman telefonimni? Nega menga zulm qilasiz? Meni falonchidan nima kamim bor? Meni pistonchidan nima kamim bor? Vaholanki sizni qo'polroq qilib aytsak, hammamizni tagimizni tozalab, uyqularidan voz kechib, bizni injiqliklarimizga, yig'ilarimizga, to'polonlarimizga, gap o'qmasliklarimizga, bezbetliklarimizga yana qancha sanash mumkin? Hammasiga sabr qilib, biror marta jirkmasdan, turtmasdan, silab, sipab, yuvib, tarab katta qiladi va biz aytamizki, bu qanaqa zolim ona ekan deymiz katta bo'lib o'zimizchada. Menga buni taqiqladi, buni taqiqladi, buni taqiqladi, bunday dedi, dadamga meni ustimdan chaqimchilik qildi. Yoki tam buni aksi, otalarimizni bizga qilayotgan munosabatlaridan ranjib, ularni dunyodagi eng zolim birlari, bir odam bu. Qaniydi shu emas, boshqasi meni otam bo'lsa edi, deyotgan odamni aholi o'sha minorani ustiga chiqib olib, hamma sovg'alarni olib, yeb, ichib, sochib, boshqa narsa qilib chiqib, yana hammasidan norozi, hech bittasini eslamasdan nega uni minorasi menikidan baland, deyotgan odamni holidir. Alloh azza va jalla bizga kichkinaligimizdan suvimizni, nonimizni, onamizni sabab qilib, otamizni sabab qilib, katta qildi, boshqa qildi, rizqlantirdi va bugun kelamiz, nega menga, meni nega duolarimni qabul qilmaydi, nega meni rizqimni mo'l qilib qo'ymagan deyish jur'atini topamiz o'zimizda. Biz kimmiz? Nimaga bizga berish kerak Alloh? İstese beradi, istemese bermaydi, doğru mu? İstese bizni mol qilib qo'yadi rizqimizni, istese tor qilib qo'yadi. Biz uni bir qulimiz, biz uni xo'ja, u dunyoni egasi, mulkni egasi u. Xohlagan xohlasa beradi, xohlamasa bermaydi. Sizin nima ishingiz bor, beradimi, bermaydimi? Meni nima ishim bor, beradimi, bermaydimi? Qayerdan topganman men bu jur'atni? Nega meni minoram unikidan past deydigan? Bugun ertalab bir do'stimiz bilan suhbatda inson taomlanarkan shu yetgan taomini og'ziga solsa, bilasizlar, ikkita yo'l bor. Bittasidan havo kiradi, bittasidan taom kiradi. Agar havo kiradi deganiga nonni bitta ushog'i o'tib ketsa, juda ayanchli bir ahvolga tushib qolasiz. Voyaga aytadi-yu, non tiqilsa suvga chop deydi, ammo suv tiqilsa go'riga chop deydi. Endi qarang, o'sha ushoq havo ketadigan yo'lga kirib qolsa, ha? Ahvolimiz hammamiz bilamiz, bunday holatlar goh-gohida sodir bo'ladi. Hikmat uchun-da, lekin biz buni hech o'ylab ko'rmaymiz. Shu taom tushganda havo ketadigan yo'l o'z-o'zidan yopilar ekan. Bu ovqatni o'tkazib, keyin havo uchun ochilar ekan. Yana taom kelayotganda yopilib turadi, havo kerak bo'lganda ochiladi. Shu ishni shu qilmay qo'ysa nima bo'ladi? Siz bilasizmi shunaqa bo'lishini? Men bilamanmi? Oramizda kim biladi? Shu hodisa sodir bo'layotgan. Kim uni? Kim unday qilib qo'ydi uni? Biz shuni shukrini qilyapmizmi? Biz hayotimizda hozirgi bor narsalarni shukrini qilyapmizmi? Balki o'sha shukrlarimiz yetarli bo'lmagani uchun rizqimiz torayib qolgandir. Men balki deb aytayapman-da. Oxirgi marta qachon bir o'tirib yarim soat qildik bu ishni? O'zimiz bilan yolg'iz qolib. Ey Abdukarim, qanaqa odamsan sen? Jo'ra o'tirma bu yerga. Ya u yoqqa chopasan, bu yoqqa chopasan. Go'yo telefonda uni ishini hal qilasan, buni hal qilasan, unga uni aytasan, buni bunga aytasan, a? Kunda bitta hikoya yozishim kerak deysan, u deysan, bu deysan, o'tir joy namoz ustida.
to'xta jora. Shu bir qultum suv o'tmay qolsa qayerga borasan? Yig'ishdi bu ishingni. Dedikmi? Hamma o'zidan, men o'zimga aytayapman, siz o'zingizga aytasiz, hamma o'ziga aytadi. Ya'ni do'stlar, ota-onamizga isyon qilishdan oldin, ularni bizga bo'lgan munosabatlarini muhokama qilishdan oldin, bizdan kattalarni bizga tanbihlarini loyiq, noloyiq deb ajratishdan oldin, haddi sig'di, nega unday bunday deyishimizdan oldin, Alloh azza va jalla nega meni rizqimni bunday qilib qo'ydi, qaysi gunohim uchun deb nadomat, nola chekib, boshimizni devorlarga urib, voydotlar deb boshqalarni ham, o'zimizni ham hayotimizni oq qora ranglarga olib kelishdan oldin ozgina to'xtaylik-da. O'zimizga savol beraylik-da. Qanday bo'lyapti bu yog'i? Deylik. Shu baland bir binoga men misollar keltiryapman. Har xil joydan tushunarli bo'lish uchun 200 litr suvni bir odam olib chiqishi uchun necha marta harakat qiladi? Agar baquvvat odam bo'lsa 10 litrlik chelakda ikkita chelakda 200 litr suvni o'sha 6-chi qavatga olib chiqishi uchun necha marta harakat qiladi? 10 marta chiqib tushadi, 10 marta. O'rtacha bir chinor bu ishni o'rtachasi har kuni amalga oshiradi. Har kuni tomir bilan yerdan suvni oladi, butun jismi bilan jismidan o'tkazadi va nima qiladi? Havoga chiqarib beradi. Bog'lar. Shu ish bo'lmay qolsa nima bo'ladi? Ya'ni daraxtlar shu ishni qilmay qo'ysa nima bo'ladi? Boyagi odam, men sizga tushunarli bo'lish uchun aytayapman-da, o'sha odam har kuni chiqib suvni olib chiqadi, uni kim bog'lab beradi uni? Qanday qiladi uni? Qanaqa sistema bilan qiladi uni? Chelakni olib chiqib oldik deylik, amallab. Uni qanday qilib havoga sizdiradi? Qanday qilib havoga aylantiradi? Ya'ni qanday qilib parlaydi? Uning uchun qancha kuch sarflash kerak? Qancha texnologiya? Bitta chinor buni har kuni qiladi. 10 sotixlik bir yerda 400 ga yaqin deylik. Qayin daraxt o'sadi deylik. Ha? 20 metr balandlikda deylik. Ular o'rtacha bir kunda 2000 tonna suvni havoga chiqaradi, bog'laydi. Shu ishini qilmay qo'ysa nima bo'ladi? Biz buni shukrini qilyapmizmi? Yana oddiyroq qilib aytay, qachon oxirgi marta tish og'ridi? Tishingiz qachon og'ridi? Og'rimayapti-ya hozir. Tishingiz og'rimayotgani uchun ertalab turib, yo Rabbiy, o'zingga beadad shukr, bugun tishim og'rimayapti meni. Og'riganda hozir ahvolim mamnaqa bo'lardi. Shukr senga. Dedikmi? Buni shukrini qildikmi? Ko'zimiz ko'rayotgan shukrini qildikmi? Oyog'ingizdagi paypog'ingizni o'zingiz kiyolganingizni shukrini qildingizmi? Men qildimmi? Achkim tushib qolsa bir joyga topolmay qolaman. O'zimni ko'z oynagimni qo'ygan joyimni o'zim topolmay qolaman. Shu ko'zimni sal nimasi xaralashib qolgani uchun. Shu ko'zim bo'lmasa nima bo'lardi? Ko'zim ko'rmasa nima bo'lardi? Unaqalar qancha? Bizni ko'zimiz ko'rayotganini shukrini qildik. Endi bir hikoya bilan bugungi suhbatimizga yakun yasayman, keyin 10-15 daqiqa balki
savollarga men ko'p men o'ylayman tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Ya'ni o'shaning uchun ko'p uzoq nima qilganda ma'no yo'q. Kerakli joyiga ikki gap bilan yetib boradi o'zi. Uni keyin yana aylantirib, uni chuvalashtirib, uni cho'zganda hech bir mantiq yo'q. Bir hikoya bilan bu mavzuga yakun yasaymiz do'stlar. Hikoya shunday. Kunlardan bir kuni bir odam o'tinchi ekanda endi o'tin o'rmondan o'tin yig'ib shaharga olib kelib sotar ekan. Bir kuni qarshisidan bir nuroniy bir odam chiqib qopti endi. Otaxon, otaxon, siz bu mahallaning eng bilimli odamsiz, olim odamsiz. Shu bir savolimga javob bersangiz, ha qanaqa savol bo'ladi? Men shu o'rmonga boraman, o'tin teraman. Bir kuni oldimdan ko'p o'tin chiqadi, ko'p o'tin teraman. Bir kuni oldimdan o'tin chiqmaydi, mendan boshqa o'tinchilar terib ketgan bo'ladi, qiynalaman. Kamroq teraman. Lekin ko'p o'tin yig'ib kelsam ham, kam o'tin yig'ib kelsam ham, bozorga olib kelib sotsam, bir dirhamga olishadi. Bu nega bunday ekan? 2 dirham qilaman deb qancha ter to'kdim, lekin baribir 2 dirham bo'lmadi. Qancha o'tin olib kelsam, olib kelay, o'sha kuni nimagadir xaridor bo'lmaydi-da, amallab shu 1 dirhamga sotaman. Ey, boray, jonimga tegdi deyman. Ozgina oldimda uchragan o'tinni yig'ib kelaman, bozorga kelaman, o'tin bo'lmaydi meni o'tinimdan boshqa. Ozgina o'tinni ham 1 dirhamga sotaman. Buni bir siri bormikan? Meni bir dirhamim hech 2 dirham bo'larmikin? Desa otaxon aytibdi, endi bolam debdi, Alloh peshonangga shu bir dirhamni yozgan bo'lsa, nima qilsang ham shu bir dirham bo'laveradi. O'shaning uchun buni o'ylamasdan, o'zingni qiynamasdan, lekin harakatingni qilib yuraverkin. Boyagi o'tinchi ketibdi, oradan yillar o'tibdi. Keyin otaxon ketayotsa yana oldidan bir ot mingan, o'ziga bino qo'ygan, yonida shotirlari. "Ey otaxon, meni taniyapsizmi?" debdi. Otaxon aytdi, "Yo'q, bolam, tanimayapman. Men bundan bir necha yillar oldin sizga savol bergan o'tinchiman. O'shanda endi peshoningda bir dirham bo'lsa, bir dirham bo'ladi deudingiz. Ammo endi ko'rmaysizmi ahvolimni? Otlarni minib yuribman. Yuzlab tuyalarim bor. Uylandim. Farzandlarim bor, dang'illatib uylarni qurdim. Mendaqa boy yo'q hozir mahallada." Desa otaxon ko'zini yumib, nim tabassum bilan aytdi, "Bolam," debdi, "hozir bu otlaring, bu uylaring, bu tuyalaring hammasi bola chaqangni, ayolingni rizqi. Agar sen ulardan ajrasang, yana kuning o'sha bir dirhamga qoladi," degan ekan. O'shaning uchun do'stlar, bu borada qayg'urishimiz kerak emas. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan bir hadis keladi. Payg'ambarimiz aytgan ekanlar, agar Allohga haqiqatda taqvo qilganingizda edi, inson bolasi haqiqatan Allohga taqvo qilganda edi, mana shu qush ertalab qanday uchib ketib, kechqurun qorni to'q holatda qaytib kelayotgan bo'lsa, sizda ham qorningiz har doim shunaqa bo'lardi. Harakat, ozgina harakat qilsangiz bo'ldiydi, rizqingiz kelardi. Alloh rizqimni bergan ekan, ishlasam ishlamasam shu ekan deb tambal bo'lib yotolmaysiz albatta. Hech birimiz unday qilmaymiz. Lekin boya domlamiz bilan bu masalada gaplashganda domla aytdi, shu xurmo daraxti shu katta bo'lar ekanda endi xurmoni silkib tepasidagi xurmoni tushirish imkonsiz ekan, juda baquvvat bo'lar ekan.
bandani vazifasi hatto shuni silkib tushirish bo'lmasa ham xurmoni, lekin silkib qo'yishdir. Uni tushishi tushmasligi Allohning hadiyasidir ya'ni bizga. Mehribonligidir ya'ni. Rahim qilganidir. Shunaqa do'stlar, deyarli yarim soat davomida fikrlashgan bo'ldik. Men endi hozir nimani kelgan sizdan kelgan ma'lumotlarni o'qishga harakat qilaman. Bu yerda jiddiy savollar bo'lsa nasib bo'lsa u savollarni domlalarimiz mana shu savol javob dasturlarida boshqa dasturlarimizda sizga to'liq qilib javob berishadi. Bizning o'zi aslida jonli efirlarimiz savol javob shaklida emas. Bu shaklni qilish uchun biroz efirimizning sifati tushib ketadi deb o'ylayman. Qaysi ma'noda sifati tushib ketadi? Hozir hech bir yordamchilar ham yo'q. Men ham o'qib ayni paytda o'zida bir harakat qilib ko'ramiz. Haddimiz chiqqan joylariga javob beramiz. Haddimiz sig'magan joylarini ustozlarga qoldiramiz. Assalomu alaykum hurmatli Abdukarim aka. San'at musiqa haqida dinimiz hukmi qanday? Va bu haqida rivoyat yoki hikoyatlar bo'lsa, biz bilan baham ko'ring, debdilar. Xo'p. Endi islom dinini meni bilishimcha, meni fikrim nima? Masalan, tasviriy san'atni olaylik, naqqoshlik san'atiga hech bir e'tirozi yo'q. Lekin san'atni ham turlari ko'p-da, qaysi san'at turini aytyapsiz? Rokmi? Bu ham bir san'at. Pop mu? Bu ham bir san'at. Hozir masalan rassomchilikda modern yo'nalishda degan mingta yo'l chiqib ketdi. Qaysi birini aytyapsiz? O'shaning uchun bu masala juda nozik masala. Aniq bo'lish kerak. Savol aniq. O'shanda uni javobi ham o'shanga ko'ra umumiy savollardan imkon qadar qochish kerak. Nafaqat bu yerda, hamma joyda. Savol qanchalik aniq, qisqa londa tushunarli bo'lsa, javob ham o'shanga yarasha bo'ladi deb o'ylayman. Assalomu alaykum aka, yoshim 17 da. Ota-onam kitob o'qi dedilar. Menga kitobni eshitish ma'qul. Iloji bo'lsa ikkalasini ham farqini aytib bering, debdilar. Endi o'qigiz kelganda o'qing, eshitgingiz kelganda eshiting. Masalan, men masalan ikkalasini ham qilaman. Oxirgi paytlarda ko'proq agar o'sha men o'qimoqchi bo'lgan kitobni ovozli shaklda, audio shaklda topa olsam, uni o'qiyapman, eshityapman. Topa olmasam, o'qiyapman. Ya'ni unisini qilish kerak, bunisidan voz kechish kerak, bunisini qilish kerak, unisidan voz kechish kerak degan nima yo'q. Ikkalasi ham sizga ma'lumot bersa bo'ldi-da u. Avvalo barchamiz Allohga musulmon diyorida yaratganiga shukr qilishimiz kerak deb o'ylayman, deyaptilar. Noilaxon Hamidova. Xuddi shunday. Xo'p. Efirlaringizda o'zingiz o'qiyotgan kitoblarni biz bilan ham baham ko'ring, debdilar. Hozir ertalab qo'limga bir kitob tushdi. Bilimli odamlardan hikoyalar degan. O'shani mutolaa qilyapman. Menimcha bu kitoblar o'zbek tilida bo'lmasa kerak. Imkon qadar agar u yerda yaxshi bir hikoyalar uchrab qolsa, albatta siz bilan bo'lishaman.
Boshqa kitoblar haqida yaqinda bir loyiha qilmoqchimiz. Bu loyiha aslida boshladik. Masalan, Julius Payotning iroda tarbiyasi kitobi haqida fikrlar bildirdik. 4-5 ta ko'rsatuv bo'ldi. Xuddi o'shanday o'zimizga yoqqan boshqa kitoblarni ham bir qadar tahlil qilib, o'sha kitob haqidagi fikrlarimizni bildirishga harakat qilamiz. Bundan keyin ham xo'p, rizq Allohdan deyiladi, muqaddas dinimizda harakatda barakat ham deyiladi. Albatta, boya aytdik-ku, harakat sababini qilish kerak. Har ishni sababini qilasiz. Uyda yotib olma pish og'zimga tush demaymiz-ku endi. Vijdonimiz ham yo'l qo'ymasa kerak. Hayotda mantiq qolmaydi-ku. Faraz qiling, 10 kun uyda yotdingiz. Shunda ham Alloh rizqingizni beradi deylik. Nima qilasiz uyda? Ya'ni xo'p, 10 kun to'xtamasdan to'y bayram qildingiz deylik. Alloh rizqingiz nima bo'ladi? 11-chi kun nima qilasiz? Bir oydan keyin nima qilasiz? Bir yildan keyin nima qilasiz? Deylik shunday bo'lsa-da. Mantiq yo'qolib qoladi-ku. Davom etamiz. Xo'p, assalomu alaykum. Shu dunyoda bitta narsaga ishondim deyaptilar shekilli. Xudoyim har insonni nasibasini g'oyibidan yetkazar ekan. Boshimdan bo'lib o'tgan narsani aytib berishim uchun qandoq siz bilan bog'lansam bo'ladi debdilar. Mana shu ko'rsatuvni ilovalar qismida, izohlar qismida siz bemalol yozib qoldirsangiz bo'ladi u hikoyani. Biz albatta uni olib o'qib, nasib bo'lsa, balki ibratli bir hikoya bo'lsa, qolgan tomoshabinlarimiz bilan bo'lishamiz. Assalomu alaykum. Shunaqa bir video ko'rdimki, g'ayridinlar odamni tortishish, olamni tortishish kuchi yurgizishiga ishontirishgan. Nimani qancha ko'p o'ylasak, shuncha yaqinlashadi degan g'oya bor edi. Bunga qanday fikr bildirasiz? Debdilar. Endi olamni tortishish kuchi bu nimada? Deylik, Einstein aytgan fikr bilan. O'sha paytda Einsteinni hech kim qabul qilmagan. Keyin birozdan keyin qabul qilishdi. Bugun aytilayotgan olamni qanday harakatlanishi, bir-biri bilan qanday uzviy bog'liqligi, ular bir tekislikda joylashganmi, ular bir-biriga tortishadimi, bir-birini itaradimi, gravitatsiya qanday asosga qurilganligi haqidagi bugungi fikr bundan 60-70 yil oldingi fikr bilan to'g'ri kelmayapti. Tushuntirolyapmanmi? O'shaning uchun hali odamzod ko'p tortishadi bu haqida. Lekin oqibat asos qanday bo'lsa shundayligicha qolaveradi. Ularni ko'rish kerakmi? Ko'rish, albatta ko'rish kerak. Har narsani ko'rish kerak. Ya'ni har narsani ko'rish kerak derkan, inson bu kitoblarni, bu fikrlarni hammasini ko'rib, o'qib, chig'irig'idan o'tkazib, yetmagan joyini mutaxassisdan so'rab, bilib, o'rganib bir to'xtamga kelish kerak. Vaqt masalalari qanday qurilganligi? Bularni hammasini, hammasini tushunishga urinish kerak. Har bir odamni yashayotgan bu olamni, masalan deylik, men oddiy bir nima bilan tushuntirishga harakat qilaman. Boya rizq haqida nima qilib gaplashdik. Faraz qiling, bir xonaga kirsangiz, dasturxon yozilgan turibdi deylik. Dasturxonning ustida bir piyola choy, bir burda non, yana ikkita meva turibdi deb tasavvur qiling. Shuni o'zidan o'zi sherga paydo bo'lib qolgan bo'lishi mumkinmi? Yo, uni kimdir qildimi? Kimdir o'sha xonaga shu dasturxonni yozib, choylarni, nonlarni qo'yib qo'ydim. Yo, o'zimi paydo bo'ldi. Siz hech nima qila olasizmi? Bironta odamga shuni o'zi paydo bo'lib qoldi deb ishontira olasizmi? Sizni jinniga chiqarishadi, agar shunday desangiz. Chunki dasturxonni kimdir yozdi. Kimdir uni ustiga suvni qo'ydi. Kimdir bir mevani qo'ydi.
Siz qanday qilib odamlar butun dunyoni guvohlikka olib kelsangiz ham hech kim ishonmaydi sizga. Nega? Chunki o'zidan o'zi hech qachon paydo bo'lmaydi hech narsa. Tortishyaptimi, itarishyaptimi? Kimdir tortishayotgan bo'lsa, uni tortiladigan qilib yaratdi. Kimdir bir-birini itarayotgan bo'lsa, uni kimdir itaradigan qilib yaratdi. Xuddi u xonada dasturxon o'zidan o'zi yozish mumkin bo'lmagandek, bu olamda hech bir narsa o'zidan o'zi bo'lishi nima emas, mumkin emas. Xo'p, davom etamiz. Xo'p. İltimos canlı efirni Toshkent vaqti bilan 20:00 dan keyingi rejalashtirsangiz tomoshabin uchun qulaylik yaratib bering deyaptilar. Xo'p, 20:00 18:00 bo'lar ekan Istanbul vaqti bilan. Mumkin, albatta mumkin. Biz fikrlashamiz o'zimizning vaqtimiz bilan Registon kanalidagi efirlar setkasi bilan. Uyg'un bir hol bo'lsa biz uchun hech nimasi yo'q. Qiyinchilik joyi yo'q. Men 4 o'g'ilni onasiman. Bir narsani bilamanki, meni topganim hamma bolam niki. Bolalar topgani faqat o'ziniki ekan. Ha, meni topganim 4 bolamniki, lekin bolalarimning har bittasini topgani o'ziniki ekan. Sağ, boy, tinch bo'lsin. Shukr, rahmat sizga debdilar. Feruza opamiz. Shuni aytadi-da, onani ko'ngli bolada, balani ko'ngli dalada deb. Bir gapni yana bir eslatma sifatida hamma farzandlarga ham aytib qo'yish kerak bo'ladi. Men ya'ni onalar qanchalik muhimligini bir gap bor edi kichkinaligimizda aytardi. Islomiy Mirzabek Xolmedov aytganmidi bir kulguli bir nimasida yoki Islomdayman. Xullas kalom gap shunaqa edi. Xotin yo'limda, bola belimda, onamni qayerdan topaman? Deyilgandi-da. Boyagi gap. Siz uxlab yotibsiz deb tasavvur qiling. Uxlayapsiz. Xonangizga bir chivin kirib qoldi. Chivin. Xomshak. Bing uchirdi. G'ing'illab, g'ingshib. Uxlay olasizmi? Shuni o'ldirmaguncha nima qilmaysiz? O'qila olmaysiz. Siz yillar davomida onani quloqda tagida vag'illab turgansiz. Biz ham hammamiz. Lekin sizni otib yormagan. Tarsak tortib yormagan. Boshqa xonaga borib qo'ymagan. Bolam deb silab, sipab, silab, sipab. Katta bunu unutmayın. Bir çivinge çidamıyorsunuz. Sizi keçesi bilen arıllab. Yani şunun için ateyi şuna kadar sözlerdi işte deyip bana. Vağıllab, arıllablardı ki çünarlı olsun deyip. Çünkü bala başka şey yığılamaydı da. O şey yığılaşlarına o ana sabır kıyken. O şunun için dikkatli buluş gerek dostlar. Davom etamiz. Men hammasiga ulgurmayapman shekilli, chunki kommentariyalar ham nimasini yo'qotib qo'ydim. Qayerdan kelib, qayerga ketyapman? Yangi kommentariyalar kelsa, kelgan joyimdan oxirga kelib qolyapti-da. Xo'p. Davom etamiz. Assalomu alaykum. Rizq nasibani ziyoda bo'lishi, Alloh rizqimizni ziyoda qilishi to'g'risida fikringiz qanday?
Allohdan pul so'ragan inson hikoyangizda Alloh yoqtirmagan insoniga tez beradi, yoqtirganigacha. Men mana shu yerda noto'g'ri tushunilganimni keyin o'zim tushunib yetdim. Ya'ni bunday to'g'ri tushunib olinishini, ya'ni bu gapni to'g'ridan-to'g'ri, bu hikoyalarni to'g'ridan-to'g'ri tushunib olishdan biroz qochish kerak deb o'ylayman. Balki men ham o'sha yerda so'zlarni noto'g'ri eshitib qo'llagan bo'lishim mumkin, masalan, Alloh u bandani unchalik suymaydi. Men buni kim biladi? Buni hech kim bilmaydi. Suymasa kerak, balki deyishim kerakmidi o'sha so'zlarni ishlatmaganimni hisobiga. Alloh men shunday ishlatdim-da, Alloh bu bandani, bu banda Allohni suymaydi. Qachon ishi tushsa keladi, Alloh ham u bandani suymaydi. Ko'p oldida o'tirishini istamaydi. Shuning uchun so'raganini beradi, jo'natib yuboradi. Dedim-da, bu noto'g'ri ishlatdim shekilli. Balki deyishim kerak edi. Ehtimol deyishim kerak edi. Chunki bu narsa aniq shunday emas-da, lekin siz ham buni shunday tushunmasligingizni iltimos qilgan bo'lardim. O'sha bu ehtimolda bu nimalar? Balki shundaydir, balki unday emasdir. Xo'p. Sabina Sulaymonni savol edi. Hozirgi savol. Murod Husniddinov, meni ham hozirgi paytda butun dunyoda bo'lib turgan pandemiyada uyda yurib shukr qilishni o'rgandim. Allohim afiyat bersin debdilar. Amin. Xo'p, kelgan joyimizdan davom etamiz. Ozgina internet tezligimiz nimagadir tushib qoldi, o'shani hisobiga efirimiz qotib qolgandek bo'ldi. Assalomu alaykum Abdukarim aka. Siz dadam bilan adash ekansiz. Rizqni yaratuvchi gunohlar, rizqni toraytiruvchi gunohlar haqida gapirsangiz iltimos. Menimcha hamma uchun kerakli bu mavzu. Meni fikrim bu nimada juda oddiy. Hamma gunohlar, hamma xatolar rizqni toraytirishiga sabab bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bir mu'min uchun. Xo'p, do'stlar, menimcha suhbatimiz ancha davom etdi. Men bu hozirgi yozishmalardagi jiddiy savollarni hammasini yig'ib, ularni bir tartiblab, keyingi uchrashuvimizda jur'atim yetganlar borasida to'xtalib o'taman. Jur'atim yetmaganlar borasini savollarni ustozlarga qoldiramiz. Albatta ular iltimos qilamiz o'zlarini bir nimalarida, ko'rsatuvlarida bu savollarga albatta to'xtalib o'tishadi. E'tiboringiz uchun, ajratgan vaqtingiz uchun minnatdorman. Aziz boshingiz omon bo'lsin, yo'llaringiz ravon bo'lsin. Yaratganning doimo panohida bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Juda ko'p tashvish chekavermang. Nima bo'larkin, qanday bo'larkin, ertaga nima bo'larkin, 10 yildan keyin nima qilarkinman, bu ketishda qayerga borarkinman. Unaqa nima qilmaslik kerak. Ozgina bemalolroq, ozgina xotirjamroq, sokinroq bo'lish kerak. Hayotni lahzalarini bir misol keltirdim. Rangli nimani deb, mana bolchalarga yasab beramizku, de hozir ko'chalarda tayyor sotiladi. Rangli qog'ozlarda chopsa aylanadi, shamolga. Har xil ranglarga bo'yab qo'ying. Sekin aylansa, siz o ranglarni hammasini nima qilasiz? Ko'rasiz, to'g'rimi? U qancha tez aylansa, uni ko'ramiz. Ranglar qorishib ketadi. Tushunarsiz bir narsa paydo bo'ladi, to'g'rimi? Hayot ham shunday. Qancha chopsangiz, shuncha o'tkazib yuborasiz yonidan. O'tkazmaslik kerak bo'lgan narsalarni o'tkazib yuboramiz. To'xtab, diqqat bilan tomosha qilishimiz kerak bo'lgan, tushunishimiz kerak bo'lgan, o'ylashimiz kerak bo'lgan narsalarni shosharkan, yugurarkan, xuddi yugurib bir narsani hal qilgandek o'zini his qilarkan,
hayotimizni ko'p to'xtab mazza qilib yashaydigan onlari, daqiqalari, kunlari, oylari o'tib, yillari o'tib mukkayib qolamiz. O'shaning uchun shoshmang, siqilmang. Men o'zimga ham aytayapman, ayni paytda o'zida to'xtash kerak. Chuqur-chuqur nafas olish kerak. Hammasi biz o'ylagandek yomon emas. Hammasi juda go'zal. O'zingizni ehtiyot qiling, yana ko'rishguncha. Assalomu alaykum.